Diqqat! Ushbu videomaterial faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Xo'sh, menga bir qishloq kerak. Qani bo'lmasam boshladik. Endi sizlar menikisizlar. Ey, quloq solinglar. Endi hammangiz meni qo'l ostimda ishlaysizlar. Ha, demak o'ynashni xohlaysizlar. Xullas, men sizlar uchun juda katta va qudratli kishidirman. Hozir mana bu richagni ko'tarsam hammang jahannamga ketasanlar. Tushundingmi? La'natlar, ular meni umuman quloq solishmadi. Oh, yana bir qishloq. Men uchun resurs to'plab beringlar. Oh, sizlar bugun dunyo rekordini o'rnatdingiz. Oy, oshna, men seni odamlaringni olib ishlatsam bo'ladimi? Shunday ishlashda davom etaveringlar. Qani ketdi. Ye qo'yil, olmoslar bizda yetarlicha. Yo'q, xudoyim. Bo'ldi, to'xtatinglar, bizga olmos yetarlicha. Oy, bu haykalni bu yerda umuman keragi yo'q. Tushunmadim. Ey, nima bo'ldi, tinchlikmi? Bizlar to'xtamasdan yo'lda davom etishimiz kerak, toki olovli basseyn chiqmaguncha. Xo'sh, kimda bir paqir suv bor edi? Qani do'stlarim, biz portal yaratamiz. Ey, rasvoyi jahonim qilding. Qani bo'la qolinglar, yana bir donagina blok qoldi. Eh, xudoyim, seni qo'ling ko'tingga yopishganmi? Shunday tursang ozgina aqling kiradi. Qani chaqqonroq qimillaymiz, chaqqonroq. Ey, biz bu yerda tiqilib qoldik. Ey, oshna, bizga seni yordaming kerak. Ular unchalik ham og'ir emas deb o'ylayman. Yo'q, tavba, ko'rinishingdan xuddi og'ir yuk ko'targanga o'xshaysan. Ey, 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 jin ursin. Bo'shashmaymiz, qurishda davom etamiz. Qani, shaxtam qadamlar tashlaymiz. Ey, jin ursin, yo'q. Cho'chqalarga tegilmang. Agar sen unga tegmasang, u ham senga tegmaydi. Ey, la'nati cho'chqa seni aldamoqchi bo'lyapti. Bu nomering o'tmaydi, cho'chqa. Ye, ey! Yo'q, la'nati. Oh, yana bir qo'rg'on. Ye, skeletlar. Qo'rqmanglar bolajonlar, bu oddiy skeletlar. Ey, skeletlar, nima gaplar? Men, oy, ular rozi bo'lishdi. Ular bilan borib bemalol salomlashavering. Qani shaxtam qadamlar tashlaymiz. Ha, bo'ldi, bizga shular yetadi. Xo'sh, biz kiray ko'zlari uchun juda yaxshisimiz. Kim Enderman bilan kurashishni xohlaydi? Qani boshladik. Wow! Ey, biz juda ham ko'p vaqt yo'qotibmiz. Men bilaman nima qilishni. Mana vaqt mashinasi. Ish qizg'in ketyapti-ku. Xonaga kirish taqiqlanadi, eksperiment ketyapti. Baribir tekshirishim kerak. Qani uni yoqinglar. Ey, ja boshqacha-ku, ha? Wow! Men qayerdaman? Menga qishloq kerak. Qani boshladik. Yo'q, tavba, axir bu men-ku. Hozir men bu richagni tortaman va hammangiz menga quloq solasizlar. Qani boshladik. Bizga ko'proq olmos kerak. Ey, ey! Bo'ldi, tug'ilmay o'ldik. Qani bo'shashmaymiz, hammamiz chaqqonroq qimillashimiz kerak. Oh, bu axir piramida. Uning tubida oltin olma yashiringan. Ya qoyil, yashavor. Ey, yana senmi? Shuni turq talvoti menga yoqmaydi. Ye qoyil, mana shu yerdan kovlashni boshlaymiz. Tezroq, tezroq, vaqtimiz ziq, biz portalni topishimiz kerak. Ye qoyil. Mana hammasi tayyor. Hamma tayyormi? Iltimos, uni qaytaringlar. Qani menga aytinglar, blok portalni almashtirishim uchun nima qilishim kerak? Olmoslarni ishlatishim kerak, shundaymi? Sen bilasan nima qilishni. Mana shunday. Endi hamma tayyormi? La'nati, bu nima qiliq? Ishtonni ho'llashni bas qil, bor jang qil. Voy jalab. Oy, nimalar qilyapsizlar? Hozir shuni vaqtimi? Bu bizni oxirgi imkoniyatimiz. Hamma tayyormi? Ha, uni mana shunday ushlab pastga tortinglar. Uni bor kuchingiz bilan ushlab turing. Uni qo'yib yubormanglar. Biz uddaladik, biz buni uddaladik. Yangi dunyo rekordini o'rnatdik. Do'stlar, men sizlarga ta'til e'lon qilaman.